Талабалик инсон умрынын сергайрат, шижоатке толы давры. Айны шу вақт ташабус көрсатып, жамиятты өз орнынын топшке интеліш, яңгі лойхалар білян сохалар рвоч үчін хызмат көрсатышының мұхым паласы. Йошларны бұл барыда қолап қуатлаш ва рағбатлантырыш хам зарур саналады. Андыжан Қышлоқу жәлігі ва агротехнологиялар институты да өткен тадбырда иқтидорли, илімге чанқоқ, изланучан йошлар тақтырланышты. Andijon qishloq xo'jaligi va agrotexnologiyalar institutida 6000dan ortiq talabalar ta'lim olishadi. Intiluvchan yoshlarni sohaning raqobatbardosh kadrlari etib tarbiyalash, ilmiy izlanishlar olib borishlari va yangiliklarni amaliyotga joriy etishlariga ko'maklashish uchun institut ma'muriyati tomonidan qator imtiyozlar, sharoitlar yaratib berilmoqda. O'tkazilgan tadbirda qishloq xo'jaligi sohasidagi onlayn konferensiyalar, ilmiy amaliy anjumanlar, yoshlar o'rtasidagi turli ko'rik tanlovlarda faol qatnashgan 17 nafar talabalar rektorning diplom, sertifikat va faxriy yorlig'i bilan taqdirlandi. Shuningdek, respublikamiz viloyatlarining diqqatga sazovor maskanlarida bepul sayohat qilish uchun yo'llanmalar va qimmatbaho esdalik sovg'alari taqdim etildi. Shuningdek, Andijon qishloq xo'jaligi va agrotexnologiyalar instituti rektori stipendiyasi uchun 3 bosqichda o'tkazilgan og'zaki va yozma shakldagi sinovlardan muvaffaqiyatli o'tgan talabalar 4 yo'nalish bo'yicha rektor stipendiyasiga loyiq topildi. Ular uchun maxsus guvohnoma va 6 oy davomida bazaviy stipendiyaning 2 barobari miqdorida rektor stipendiyasiga sazovor bo'lishdi. Rektor stipendiyasi sohibasi bo'ldim. Men juda ham xursandman. Yana ham bilim olishga, o'z ustimda ishlashga, olg'a intilishga bo'lgan shijoatim yanada ortdi. Kelajakda albatta O'zbekistonimizga munosib farzand bo'lishga, ertangi kun uchun o'z hissamni qo'shishga va'da beraman. Taqdirlovga munosib ko'rilganlar bir davrada guruhdoshlari bilan birga quvonchini baham ko'rdilar. Madaniyat xodimlari tomonidan tashkil qilingan konsert dasturi kayfiyatli onlarga sherik bo'ldi. Taqdirlov marosimi madaniy tadbirga ulanib ketdi.